Yaqinlarim, o'rtakaysiz, makler aralashmagan, foiz yo'q, umuman sizlar uchun 1.25 2 etaj 7 ta xonali joyi hozir obzor qilamiz. Egasiga pul zaril variantga ham beraman deyaptilar. Narxlarigacha ham aytamiz. Yuringlarchi bu. Yo'l keng. Shunda 333-maktab, ipodrom, Sergeli yarmarka bozor, Food City hamma yoy yaqin. Toshkent shahar Yangi Hayot tumani. Shu Chortoq mahallasi Nayman ko'chasiga joylashgan. Mana prямо egasini o'zi, ani o'rtakashi nomeri emas. Prямо egasini o'zini nomeri. Aloqaga chiqasizlar, o'zbegim uylaridan desanglar, ancha chegirma qilib beradilar. Bir ko'ringlar, narxini ham aytaman. Yuringchi operator. Ancha narxlar tushgan. Yaqinlarim mashina kiradi, bruschatkalar qilib qo'yilgan. Bu xonadonimizga bemalol 2 ta oila joylashib olsa bo'ladi. Yuring operator, tepada ham sharoitlari zo'r. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Uy joy qidirayotganlarga shu videolarni bir jo'natib qo'yinglar. Sababchi bo'lib qolsanglar, kimdir uy joyli bo'lishiga savob bo'ladi. Yuring operator. Shundoq kirganinglarda mana oshxonamizni ichida narsalari, jihozlari hammasi qoladi. Kelib gaplashinglar, palonsimini bering, qolganini oyma-oy bering deb gaplashib o'rganinglar. Zalbot mana 3 metrdan oshiq, bunaqasiga 5 metrdan oshiq. Chiroqlari bor, gaz, svet, suv, umuman muammomiz. Yotoqxona mana. Tashqariga qaragan romlari bor. Remontlari zo'r. Laminantlarni ham yaxshidan qilingan, aboylarni ham did bilan mo'yishlardan qilingan. Kelinglar, gaplashinglar, ikkitalab sanuzel xonalar mana. Tashqarida ham bor, ichkarida ham bor. Keyin bu yo'l chirog'ini hozir yoqamiz. Mana bu yo'lda chiroq o'tda ham bolalar uchun mana 3 metrga 3,5 metrlik balangina xona. Pastda nomer. Yuring, ikkinchi etajni ham ko'rsatamiz, kelib gaplashib olinglar. Bir 10 u yoqda ham xonamiz bor. Pastda o'zida 4 ta xona, oshxona, tepada ham 3 ta xona. Yana oshxona qiladigan joylar. Yuringchi operator. Yuring operator, bir bu yo'llarni ham ko'rsatamiz. Pastda ham mana общий sanuzel xonasi bor. Kelingchi operator. Gaz, svet, suv, kanalizatsiya muammomiz. Hozir tepalarni chiqib ko'rsatamiz. Mana ikkinchi etajga chiqyapmiz. Zo'r mahalla. Bu yoqqa ham shunday chiqqaninglardan 6 metrdan oshiq pastli 7 metrga 4 metrli balkon. Bemalol manitga oshxona qilsanglar bo'ladi. Manitlar romlarda yopib olsanglar bo'ladi. Zo'r joy. Yuring operator. Bu yoqqa mana kirganimizda tepani o'zida 5 ga 6 metrli zal, 2 ta 3 ga 4 yotoqxona bolalar uchun. Startviy narxini $89,000 so'rayapti. Endi egasi so'raveradi. Kelib yopishib olinglar. 70 ga ber, 80 ga ber deb yopishib olishga o'rganinglar. Yaqinlarim, kanalga obuna bo'linglar. Shaxsan siz ham uy joy tez sotmoqchimisiz? Dallolga, unga, bunga foiz bergingiz kelmayaptimi? $100-200 ga ishingizni bitirgingiz kelyaptimi? Tezroq katta auditoriyaga qo'yinglar mana. 120 mingtalik YouTube kanalimizga xizmatinglarda, 120 mingtalik Instagram kanalimizga xizmatinglarda, yana bir shu faol 71 mingtalik Instagram kanallarimizda sotilguncha xizmatlarni qilib beramiz. Mana bu joy zo'r. Dodada 3 ta 4 ta uy joylar bor. 2 ta aka-ukaga so'rovdinglar-yu, hozir orqa tarafda ham bor bir. O'tda ham video qilamiz. Siz kanalga obuna bo'ling. Ketdik biz.